Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. O'zimizning ruhiy holatimizni diagnostikadan o'tkazishda davom etamiz. Bugun sizlar bilan birgalikda siz stressga bardoshlimisiz? Siz qanchalik stressga chidamlisiz? Ushbu mavzudagi testni birgalikda bajaramiz. Ushbu testni bajarish uchun siz Dr. Zebinso uz sayti orqali kirib, aynan testlar bo'limiga o'tishingiz va ushbu bo'limdan siz stressga chidamlimisiz? Qanchalik bardoshlisiz? Testini tanlab, testni ishlashni boshlashingiz mumkin bo'ladi. Testni ushbu test Holmes va Regenning stressga chidamlilik so'rovnomasi hisoblanib, sizga 43 ta variant taqdim etiladi va shu variantlardan o'zingiz qabul qila oladigan, rozi bo'ladigan holatlarni belgilab chiqishingiz so'raladi. Ushbu testda bir necha o'ntalab javoblarni belgilashingiz mumkin. Eslatib o'taman, men ushbu testni aynan bemor sifatida, stressga chidamliligi juda ham past bo'lgan inson sifatida sizga yanada tushunarliroq bo'lishi uchun ushbu testni ishlash aynan amalda sizda yaxshiroq namoyon bo'lishi uchun sizga aynan bemor obrazi sifatida ushbu testni bajarib ko'rsataman. Testni ishlash, testni boshlash. Holmes va Regenning stressga chidamlilik so'rovnomasi. Quyidagi variantlardan o'zingiz qabul qila oladigan, rozi bo'ladigan holatlarni belgilab chiqishingiz mumkin. Bir necha o'ntalab javobni belgilashingiz ham mumkin ekan. Menga ushbu testda bir qancha variantlar taqdim etilgan va men aynan o'zimga taalluqli bo'lgan, menga tegishli bo'lgan, men uchun kuzatiladigan va men rozi bo'ladigan holatlarni ushbu testni belgilash jarayonida shunga ahamiyat berasizki, aynan sizni stressga soladigan vaziyatlarni belgilashingiz kerak bo'ladi. Masalan, misol tariqasida ko'rsataman. Turmush o'rtog'ining o'limi. Aynan sizda turmush o'rtog'ingizning o'limi, shu haqidagi xabar sizni stressga soladimi? Agar javobingiz ha bo'lsa, ushbu variantni ham belgilab o'tasiz. Ajrim holati sizni stressga soladimi? Agar javobingiz ha bo'lsa, ushbu javobni belgilaysiz. Er-xotinlarning ajrimi. Rasmiy ajrimsiz turmush o'rtog'idan ajralish. Ya'ni turmush o'rtog'idan rasmiy ajrimsiz bir qancha muddatga ajralib yashash. Ushbu holat sizni stressga tushadimi? Agar javobingiz ha bo'lsa, ushbu javobni ham ushbu holatni ham belgilaysiz. Qamalish sizni stressli vaziyatga olib keladimi? Agar javobingiz ha bo'lsa, ushbu javobni ham belgilaysiz. Yaqin insonni yo'qotish, oila a'zosining o'limi. Ushbu vaziyat sizni stressga soladimi? Xuddi shunday barcha javoblardan ko'rib, aynan sizni stressga soladigan vaziyatlarni belgilab chiqishingiz mumkin bo'ladi. Masalan, aytishimiz mumkin ishsiz qolish ko'pchilikni stressli vaziyatlarga olib kelmasligi mumkin. Va siz aynan buni belgilamasdan qolgan javoblarga, qolgan sizga taqdim etilgan variantlarga diqqatingizni qaratishingiz lozim bo'ladi. Yoki bo'lmasa, boshqa qaysidir javob, masalan, kasbini o'zgartirish, ish joyini o'zgartirish sizni stressli vaziyatga, tashvishga solmasa, bu javobni ham belgilamasdan diqqatingizni keyingi savollarga qaratishingiz mumkin. Ushbu javoblardan, sizga taqdim etilgan variantlardan barcha o'zingizni aynan sizni stressga soladigan variantlarni belgilab, testni eng pastigacha hamma javoblarni o'qib chiqib, natijani ko'rish tugmasi orqali aynan sizning stressga bardoshliligingiz qay darajada ekanligini bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Va men hozir ushbu belgilangan javoblarimdan birma-bir o'qib chiqib, aynan meni stressga soladigan vaziyatlarni belgilab, natijani ko'rishim mumkin bo'ladi. Men o'zimni stressli vaziyatga soladigan, stressga tushadigan ushbu vaziyatlarni belgilab chiqdim va natijani ko'rish tugmasi orqali natijani ko'rishim mumkin. Va mening stressga bardoshlilik darajam qay darajada ekanligini ushbu yerda ko'rishim mumkin. Stressga chidamlilik so'rovnomasida siz to'plagan ball 1315 ball. Stressga chidamlilik so'rovnomasi